Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar. Biz navbatdagi obyektimizda ish jarayonlarini tugatdik. Hozir bu yerda 5 kilovat panellar qo'yildi, lekin invertorimiz 10 kilovat. Bu invertorimiz gibrid invertor. Hozir ishlab turibdi. Bu obyektimiz Samarqand viloyati Payariq tumanida joylashgan, Halqobod mahallasida. Bu obyektimizda mana hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Panellarimiz 605 vatli 2 tomonlama N-type panellar. Longi, shu Longini hamma biladi, juda sifati zo'r, ishlashi prinsipi ham juda zo'r. Aytgan tokni kilovat chiqarib beradi. Hozir invertorimizni ko'rsatamiz. 11 kilovatli gibrid invertor bu. Ishlab turibdi. Invertorimiz ishlab turibdi hozir. Sal yorug' bo'lgan uchun ko'rinishi sal pastroq, lekin normal holatda ishlab turibdi. Bu gibrid invertor 11 kilovat. Bu akkumulyatorsiz ham ishlaydigan invertorlar turiga kiradi. Bu akkumulyatorsiz ham davlat tarmog'i o'chib qolgan vaqtda bemalol tokni xonadonga yetkazib bera oladi. Hech qanday muammosiz ishlaydi. Faqat kechasi akkumulyator bo'lmagan hisobiga davlat tokidan ishlab turadi. Endi buni xudo xolasa akkumulyatori bo'ladi. Hozir shu mijozimiz buni akkumulyatorsiz qo'ydi. Keyinchalik yana 1 oy 2 oyda akkumulyator bilan qo'ydirmoqchi, yana 5 kilovat panel qo'shib, hozir bu yerda 5 kilovatga panel qo'yilgan. Ko'rib turishingiz mumkin. Invertor normal holatda ishlab turibdi. Bu invertorda davlatga tok sotish funksiyasi bor, ya'ni gibrid. Hozir xonadonda rasxodini qoplab, ortiqchasini davlatga sotyapti. Ishlab turibdi. Bu bir fazali gibrid invertor. Agar kimgadir 3 faza kerak bo'ladigan bo'lsa, 3 fazali gibrid invertorlardan qo'yib beramiz. Bu invertor juda baquvvat invertor. Xohlasangiz xuddi shu invertordan 3 ta qo'yib beramiz. Bular parallel ulanish funksiyasiga ega. Parallel ulanganda 3 faza tok chiqarib bera oladi. Har bittasi bir fazadan 3 faza tok chiqarib bera oladi. Hozir bu invertorimiz akkumulyatorsiz ishlayapti. Keyinchalik akkumulyator qo'yamiz. Shunda to'liq bo'ladi hamma narsasi. Ko'pchilikda savol paydo bo'lishi mumkin, invertor ochiq joyda qolmaganmi? Yo'q, bu invertorimizning ustiga shu kazirok, ya'ni shapka qo'yiladi. Erta qor yomg'ir tushganda ham ustiga tushmaydigan qo'yiladi. Hozir vaqtincha turibdi. Xudo xolasa u narsalar ham qilinadi. Ya'ni yog'ingarchilik boshlanguncha u narsalar qilinadi. Bu yerda panel o'zini soyasi ham bor, o'sha pana qilib turibdi. Quyosh nur tushgani yo'q. Shundan ham ertaga yomg'ir tushmasligi uchun ustiga bitta shapka qilib yopib qo'yiladi. Yoniga akkumulyator qo'yilgandan keyin chiroyli qilib shapka qilib yopib qo'yamiz. Xo'sh, yana nimani to'liq aytib o'tib ketsam, bu karkazimizga 4x4 profillarda ishlatganmiz. Stenkasi 1.7 lik. Xo'p, metallimiz bo'yalgan, bo'yoq qilingan, ya'ni yomg'ir qor namlarda zanglamasligi uchun o'zini maxsus bo'yoqlardan qilganmiz. Mana ko'rib turishlaringiz mumkin. Graduslari ham, panellari o'z joyida, yaxshigina. Agar bizni videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa, like va kommentlarni ayamaysiz. Agar kim obuna bo'lmagan bo'lsa, bizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan qiziq videolarni chiqarishda davom etamiz. Xayr, sog', salomat bo'ling.